Iste'dodli shoir, olim, dramaturg, jamoat arbobi Hamid Olimjon 1909-yil 12-dekabrda Jizzax shahrida tavallud topdi. Dastlab Narimonov nomidagi boshlang'ich maktabda, so'ngra Samarqand pedagogika oliygohida hamda pedagogika akademiyasida tahsil olgan. Shoirning ijodga, adabiyotga qiziqishi talabalik chog'laridan boshlangan. Shoirning ilk asarlari 1926-yilda Zarafshon gazetasida chop etilgan. Shundan so'ng Olov sochlar, O'lim yovga, Poyga kabi she'riy to'plamlari o'quvchilar qo'liga tegdi. Davr bilan birga odim tashlangan, o'z ijodida xalqimizning mehnat jabhasidagi qahramonligini tasvirlagan shoir 1930-yillarda ajoyib lirik she'rlari bilan birga Zaynab va Omon dostonini yozdi. O'zbekiston Fanlar Akademiyasining muxbir a'zosi Hamid Olimjon o'zbek adabiyotining dolzarb masalalari bo'yicha bir qator ilmiy tanqidiy ishlarni amalga oshirdi. Hamid Olimjon Pushkin, Tolstoy, Gorkiy, Mayakovskiy, Sarafimovich, Shevchenko, Lermontov, Ostrovskiy, Korneychuk kabi adiblarning asarlarini o'zbek tiliga mohirona tarjima qildi. O'zbek xalq og'zaki ijodining ajoyib durdonasi Alpomish dostonini birinchi marotaba Hamid Olimjon tomonidan nashrga tayyorlanib chop etildi. U Alisher Navoiyning tavalludini 500 yilligini o'tkazish qo'mitasi a'zosi sifatida ulug' shoir hayoti va ijodi yuzasidan ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirdi. Hamid Olimjon 1939-yildan to umrining oxirigacha O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga rahbarlik qildi. Hamid Olimjon Daryo kechasi, O'lka, Baxt, Ikki qizning hikoyasi, Oygul bilan Baxtiyor, Semurx dostonlari bilan o'zbek she'riyatida romanistik tasvir tamoyilining qaror topishiga katta hissa qo'shdi. Ikkinchi jahon urushining olovli yillarida Muqanna she'riy dramasini yaratildi. U hanuzgacha dramaturgiyamizning go'zal namunalaridan biri bo'lib kelayotir. Jinoyat dramasi zamonaviy mavzuda yozilgan bo'lib, bu davrda uning bir necha she'riy to'plamlari qatorida Jangchi Tursun, Raksananing ko'z yoshlari kabi balladalari ham yaratildi. Iste'dodli shoir Hamid Olimjon 1944-yilda avtomobil halokati natijasida fojiali halok bo'ldi.